Mushkamga kelguncha nurg'un ota-onalarni ko'rdim. Nurg'un farzandlarni ko'rdim. Balasi o'lib qolsa, chochlarini yulib, sarang bo'lib qolgan onani ko'rdim. Ammo onasi o'lib qilib, sarang bo'lib qolgan farzandni ko'rmadim. Balasi og'rib qolsa, butun debni dunyoni setib davolatib, talada qolgan onani ko'rdim. Ammo onasi og'rib qolsa, bir paqlanni achiqib setib davolatgan farzand qanchalik. Balasi cho'ng bo'lsa, butun umrida topgan targaniga Ordu saraydek uy ilib bergan ota-onani ko'rdim. Onasi jin chirog'da g'erib kesak uyda o'ltirsa, jinim ona, yenimga kel degan farzand qanchalik. Balasi qilgan kichikkina yaxshilikni yig'lab turib, butun xalq olamga sazo yiqilgan ota-onani ko'rdim. Ota-onasining oyog'iga yiqilib turib, ajriga rahmat degan farzand qanchalik. Bulbul salonimizni qo'shib ela. Balasi og'rib qolsa, million ziyonni qayrib qo'yib, balasiga hamroh bo'lgan ota-onani ko'rdim. Onasi og'rib qolsa, ay ishratdan bir rat yinib, onasiga hamroh bo'lgan farzand qanchalik. Ey farzand, ey aqlsiz inson. Ota-onang hayot vaqtida bir didoringni ko'rsatmay, ovozingni bir anglatmay, qo'llarini mehring bilan so'ymay, o'lganida yig'lama. Ko'zingdan chiqqani yosh emas, balki gunohkor jismingdan chiqqan yundi xolos. Yosh cho'ng bo'lgan sari hammani bilib ketadigansan. Inson pushaymon, hasrat, vijdon azobida qolmaslik uchun balduroq aqlni topmoq kerak ekan. Mazmunlarimizni yoqtirgan bo'lsangiz, yurak berib, qo'shib olishni unutmang. Mushkamga kelguncha